Assalomu alaykum do'stlar. Ko'pchilikning iltimosiga binoan, talablarga binoan yo'llarimizni ahvoli Toshkent shahar Yunusobod tumanini holatidan kelib chiqib ko'rsatamiz. Marhamat, bir chekkadan boshlandi. Mana yaxshi yo'l tugadi. Yaxshi yo'l o'zi mostgacha qilingan. Bu yo'llar bo'lsa, ya'ni Safiskiyga va shaharni ichiga olib chiqib ketadigan yo'l taxminan nima deyman, men o'zi Yunusobod degan joyi ko'rganimdan beri bu yo'llar shunaqa-da. Ustini faqat yamab qo'yishadi, lekin dang'ir-dung'ur mana hamnaqa yamalar tugamaydi. Umuman, mana ahvol yo'llar. Birinchidan, mana nimaga bilasizlar, bunga hozir e'tirozim tutyapti. Sababi Toshkent shahar butun boshli bir mamlakatimizni stolitsiyasi bo'lgandan keyin, poytaxti bo'lgandan keyin yo'llarimiz endi mana dang'ir-dung'urlarini ko'raverasiz. Tekis joy yo'q, bu yog'iga umuman tekis joy yo'q. Yo'l o'pirilib ketgan, nariyoqda ana most most ko'rsanglar, bilmayman, u most oxirgi marta necha yillar oldin ta'mirlangan. Bu yerda qatnovi juda ham ko'pda, ya'ni bir kunda bilmayman necha ming moshina o'tadi bu yerdan. Ahvol konkretni tomon bo'lgan. Yunusobod tumani hokimiyatiga va transport vazirligiga bu masalada nima ishlar qilib borishdi ekan degan savol bergim kelyapti-da. Chunki necha yildan beri bu yo'llardan yursa, bu yo'lni ta'mir bo'lib tekis bo'lganini ko'rmaganmiz. Endi o'sha davlatga bir nalog to'laydigan inson sifatida, benzinni sotib oladigan inson sifatida men ham o'zimni fikrimni bildirib va bu narsalarni to'g'rilanishini talab qilmoqchiman. Mana bu yamalar shu darajadagi ahvol dahshat man. Yamalarni ko'rasizlarmi? Bu yerda 40 50 yurish katta gap. Mana yamalar sizlarga. Kerakmi shuncha yama deydi-yu? Hozir bu holda hozir mostga chiqamiz. Avval yetti most bor, mostni usti rasvosi chiqib yotibdi. U most bilmayman, bu kechda mana yamalar. Oh. Garsillashini ko'rasizlarmi? Tag'in ham inamarka menda. Inamarka shunaqa girsillab ketyapti inamarkalar mana. Ketdik bu yog'iga, gullar yashna bo'lib ketadi. Sekin bir chekkadan ko'raveramiz. Biz nimaga hadavoylarimiz ketaveradi, nega mashinani remont qilaveramiz deymiz, mana mashinada hammasini kelib chiqishi mana yamalar qaranglar. Mashinalar qochib, sakrab o'tadi, mana qaranglar, hozir bitta gumburlash bo'ladi. Ana. Mana shu ahvolni qaranglar mana. Yo'l. Ko'rasizlar, bu most bu. Most. Mana bizda telebashni mana ahvoli. Mana. Tezlik qaranglar. Ko'rdinglarmi? Bu hali davom ettiramiz. Nariyo betlari rasovim yaman qarayman. Maza. Mana yamalar. Mana. Toshkent shahri ahvolida bu. Mana shu ish narsalarga mas'ul amaldorlarimizni nega qilishmaydigan qaranglar mana. Mashinaning tezligini ko'rasizlarmi qanaqa sakratyapti? 20. Yuramiz, ketamiz, yuramiz, ketamiz, mana ahvol, mana, marhamat, mana. Qanaqa tezlik to'g'risida gap bo'lishi mumkin bo'ldi. Yo'llarni o'zingiz uchun ko'rib olinglar nima ahvoldagini. Ha, biz ham shu yo'llardan yuramiz har kuni. Yurganimizdan keyin biz ham talab qilamiz-da. Qachongacha mana shunaqa yamalarni ahvoli mana behijolat ko'rib turamiz. Mana yo'llar. Mana bu yerdan sekin o'tish kerak mana qarayman. Tez o'tib qo'ysangiz baloningiz qolib ketadi o'sha yerda. Bundan ortiq isbot bo'lmasa kerak bu yo'llarni
qay darajada gumburlab, qarsillab, yorilib, poqilab ketganiga. Mana. Mana. O'zingiz uchun ko'raveringlar mana. Mana ham bitta ham. Mana, mana. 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 Eng yumshoq mashinalardan bittasini haydayman, lekin shu yumshoq mashina ham miyavlab yuboribdi. Mana. Ketdi. Yo'llarni ahvoli. Eng asosiysi nima bilasizlarmi hozir? Eng asosiysi shu yo'llarni tuzuv bo'lishi uchun bizadan nalog olinadi. Ya'ni biza yo'llarimiz tekis bo'lishi uchun ham og'zimi kapmi o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Va lekin shunga yarasha yo'llarda yurmaymiz. Odamni eng afsuslantiradigan narsa shu. E'tiborsizlik, layoqatsizlik, o'z ishiga bo'lgan hurmatsizlik bu. Mana shu yo'llardan o'zingizlar ham o'tasizlar-da, mana rostdan o'tasizlar-da. Neujeli shu yo'llar mana mana shunaqa bir rivojlangan davlatimizga to'g'ri keladi degan tushunchada o'tasizlarmi? Yo, sizlarni mashinangiz shu darajada zo'rki, yama qadir budur, tepa pastli sakratishlarni sezmaydigan. Men hayron qolaman. Ahvoli qaranglar, yo'llar ahvoli bu. Yunusobodda. Mana shu men anaqani oldida Mega Planetni oldidan Safiskiyga qarab ketaverasiz, hadoyingiz bir marta to'kilib beradi. Tamam. Bu real narsa. Real narsaga real boqish kerak. A bo'lmasam nima bo'lib ketadi? Rasvo bo'lib ketadi. Men xolamayman bizni davlatda bunaqa mashinalarning yo'li rasvo bo'lib hammasi poq chiqib ketgan bo'lishini. Odamlar mazza qilib yurish kerak yo'llarda. Endi qaranglar, bu yo'llarda balon teshilib qolib ketgan bor. Yamadan qochib qanchasi avariyaga uchrab ketganlari bor. Endi bularga baribir hech kim hech narsa demaydi. Yama o'zi boshqa rivojlangan davlatlarda agar mana mana shunaqa yamani hisobidan avariya holatlari bo'ladigan bo'lsa, bu avariya holatlarida birinchi o'chirishda kelib chiqishini sababini topishadi. Sababi yama bo'ladigan bo'lsa, o'sha yo'l transport vazirligini ular sudga beradi. Ya'ni yo'lchilarni, o'sha narsaga nazoratdagilarni, ya'ni o'sha yo'lni kim to'g'ri turishiga anaqa sababchi bo'lsa, ya'ni o'sha kim zimmasida bo'lsa, o'shalarni sudga berishadi. Bizada unaqa narsa yo'q. Ikkita shofyor bir-birini urgan, tepgan, so'kkan bo'ladi. Militsiya keladi, chizig'ini chizib beradi, bo'ldi, ketadi. No. A yo'l yama, katta yamadan qochdi. Yo'l harakat o'sha DTPsi bo'ldi. To'g'rimi? To'g'ri. A demak, kim daim? Yo'lga qaraydiganlar daim. Birinchi o'chirdi. Lekin bunga e'tibor baribir yo'q. Nima bo'lgan taqdirda ham bizni yo'llarimizni to'g'rilab berishlarini, hamma tekis bo'lishini xohlaymiz. Bir ikkita videolarda ko'rdim-ku. Vertolyotda viloyatlarga qatnov anaqasini qo'yamiz deb vertolyot sotayotgan ekan. Yo'llarimizni tekislab bersanglar, bizga vertolyotlarning keragi yo'q o'rtoqlar. To'g'ri. Bor gap shu, rahmat hammaga.